Qur'onda kelgan oyat belgilar haqida qissalar. 12-chi qism. Salmon Farsiy qissasi. 2-chi bo'lim. Assalomu alaykum Mirshab bosha. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Keling, qozi hazratlari. Marhamat, marhamat. Qanday shamollar uchirdi? Inshaalloh tinchlik mish qilib. Tergov qanday ketyapti? Shuni bilgani keldim. Qanaqa tergov? Asosiy muammo bo'yicha-da. Ha, tergov, tergov. Kechirasiz, qaysi muammo edi? Josus muammosi, birodar. Josus. Xatini kabutar orqali yuborayotgan josus. Bo'ldi, bo'ldi. Boshidan shuni aytingda, taqsir. Xo'sh, natija bormi? Qanaqa natija? Uzr, to'g'risi, birorta natija yo'q hali. Bilasiz-ku, muammolar ko'p. Ishlar taxlanib yotibdi. Bundan boshqa muammo, bundan boshqa zarur ish yo'q hozir. Istalgan paytda kutmagan tomonimizdan xavf-xatar kelib qolishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Balki jinoyat joyini tekshirish kerakdir. Ya'ni xalifani saroyidagi bog'ni demoqchiman. Nima uchun? Chunki tajribali mirshabni ko'zi oddiy odamlar ko'rolmagan narsalarni ko'ra oladi-da. Yo Alloh, o'zing sabr ber. Qani, xalifaning saroyiga ketdik bo'lmasa. Xo'sh, tajribali ko'zingiz biror narsani ko'rdimi? Juda muhtasham saroy ekan. Buni bilaman, muammo bo'yicha so'rayapman. Muammo? Muammo juda xatarli, qozi hazratlari. Osmonda uchayotgan qushlarga qarang. Anavini qarang. Baraka topkur, tezroq gapiring. Nima demoqchisiz o'zi? Bu kabutar bilan kim shug'ullanishini bilish kerak. Nima? Xat tashuvchi kabutar boqadigan odamlarni qidiramiz. Keyin ularni ichidan shubhali odamlarni aniqlaymiz. Buni nimasi yangilik? O'zi shu gap chiqqandan beri faqat shu ishni qilyapmiz-ku. Lekin birorta yangi gap topganingiz yo'q. Topaman, taqsir. 2 kun ichida gumonlanuvchilarni topib, dalillar, ko'rsatmalar yordamida aniq bir xulosaga kelishga va'da beraman. Qo'lingizdan kelarmikin? Iya, siz meni qobiliyatlarimga shubha qilyapsiz shekilli, taqsir. Ha, yo'q. Mana gapimni biroz tushunibsiz. Tashakkur, hazrat. Lekin siz meni biroz xafa qilyapsiz. Rostdan ham meni qobiliyatlarimga shubha qilar ekansiz-da. Nima o'ynayapsizlar? Assalomu alaykum, bobojon. Biz yana kechagida qarol o'ynayapmiz. Salmon Farsiyning hikoyasi bo'yichami? Ha, o'sha. Safoyiddin men Salmon bo'laman deyapti. Sen esa olovga sig'inadigan otasi bo'lasan deyapti. Mayli, Safo. Bu shunchaki o'yin-ku. Voqeaning davomini ham aytib bering, bobojon. Salmon yangi dinga kirib, Fors yurtidan qochib, Shomga ketmoqchi bo'lgan joyiga kelgan edik. Mayli, qani o'tiringlar, davomini aytib beraman. Xullas, Salmon Shom yurtiga yetib bordi. U o'sha yerdagi ibodatxonada yashab, u yerdagilarga xizmat qilib, duo qilishni, ibodatlarni o'rgandi. Quloq sol, Salmon. Bu dunyoni o'rganmoqchi bo'lsang, itoatli, odobli bo'lishing kerak. Men ruxsat bermasam, umuman gapirmaysan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi, janob nazir. Dunyoning matohlaridan ham tiyilishing kerak. Kam yeb, kam uxlab, kam gapirishing kerak. Men o'zi roza tutishni yaxshi ko'raman. Unday bo'lsa juda yaxshi. Menga biror bir xizmat bormi, janob? Ha. Tushlik tayyorlagan, iltimos. Qoqinon bilan yog'mi? Yo'q, yo'q. Go'sht, tovuq, guruch, pishiriqlar olib kel. Sabringni sinab ko'rmoqchiman. Men yeyman, sen esa hech narsa yemay, ovqatga qarab o'tirasan. Bu yog'idan xotirjam bo'ling, janob. Tushlikni hozir tayyorlayman.
Menga qara, Salmon. Yog' bilan nondan o'zing ham ozroq yeb olgin. Rahmat. Rahmat, janob. Duo qilib bo'ldingizmi, janoblar? Tangriga shukrlar bo'lsin. Janob Safron, menga qarang. Duo faqat solih amallar bilan qabul bo'ladi. Bizlar uchun duo qiling, ey solih janob. Duoning o'zi yetarli emas. Agar bilsangiz, imkon qadar ibodat qilishga intilishimiz kerak. Buyuring, janob. Qo'limizdan kelganini qilamiz. Kambag'al birodarlaringiz ochlikdan, sovuqdan azob chekishyapti. Ularni kiygani kiyimi ham, yopgani ko'rpasi ham yo'q. Iltimos, mol-mulkimni yarmini shu faqirlarga sadaqa sifatida oling. Tangri sizni yorlaqasin, janob Safvon. Sizchi, janob Muin? Qani edi mol-dunyoyim ko'proq bo'lsa. Afsuski, bor-yo'g'im mana shu dirhamlar xolos. Tangri shu boriga ham baraka bersin. Ehtimol, mendan ham kambag'alroq odam shu arzimas pulga ham muhtojdir. Ko'rdingizmi, janob Safvon? O'zi juda muhtoj bo'lsa ham, janob Muin bir tanga pulini ham sadaqa qildi. Ey Tangrim, muxlis bandalaringning ehsonini qabul ayla. Biror yordam kerak emasmi, janob? Nega uxlamayapsan, Salmon? Uyqum qochib ketdi. Bekor o'tirmay, duolarni takrorlay degandim. Shuncha duo qilganing yetadi. Bor, uxla. Ertaga yana uyqusirab yurmagin. Bora qol. Xo'p bo'ladi, janob. Men urug'larni ekib bo'lib, ortingdan yetib boraman. Yarim kechasi ekansizmi, janob? Ishing bo'lmasin. Borib uxla dedim senga. Xo'p bo'ladi, janob. Nima qilyapsiz? Nega buni chuqurga ko'mayapsiz, janob? Haliyam shu yerdamisan? Obbo yaramasey! Menga qara, qancha bersam hech kimga aytmaysan? Qancha bersam? Demak, bu pullarni shu yerda saqlar ekansiz-da, kambag'allarga bermas ekansiz-da. Oradan yillar o'tdi. Bir kuni ibodatxona xodimi qattiq kasal bo'lib qoldi. Dori! Dori olib kel, Salmon! Marhamat, janob. Mana dori. Nega dori menga ta'sir qilmayapti? Menga zahar berdingmi? Xudo saqlasin. Nahotki mendan gumon qilyapsiz. Bunday pastkashlik meni qo'limdan kelmaydi. Sen meni yashirgan boyliklarimga ko'z tikkansan. Agar ularga ko'z tikkan bo'lganimda, bir necha yil oldin o'g'irlagan bo'lardim. Siz rosa charchabsiz. Dam oling. Meni uxlatib, oltinlarimni o'g'irlab ketmoqchimisan, a? Xudo xayringizni bersin, rohib. Rohib? Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Mayli, ket desangiz ketaman. To'xta. Meni shu ahvolda tashlab ketmoqchimisan? Men emas, o'zingiz ketyapsiz-ku. Salmon, meni o'sha boqqa olib chiq. Iltimos, oltinlarimni bir ko'ray. Janob, tabib qimirlamay yoting dedi-ku. Mazangiz bo'lmay qoladi yana. Indamay aytganimni qil. O'layapman. Oltin kumushlarimchi. Janob Nazir. Janob Nazir. Janob Nazir.
Ya Rabbim, bu bandayını uzun keçir. Tangri sog'liq rohibimizni rahmatiga, mag'firatiga olsin. Bechora butun umrini kambag'allarga hamda muhtojlarga yordam berishga baxshida qildi. To'g'ri tirik ekanmiz, hammamiz bu kishining yo'lidan boramiz. O'lgan odamni yomonlash yaxshi emas, lekin afsuski haqiqatni bilib qo'yishlaringiz kerak. Qaysi haqiqatni, Salmon? Gapir. U sizlarni sadaqa qilishga buyurardi, saxiylikka chaqirardi. Lekin berilgan pullarni kambag'allarga bermay, yashirib to'plab yurar edi. Nimalar deyapsan? Shunday inson-a? Yuringlar, sizlarga uning xazinasini ko'rsataman. Yuringlar, yuringlar. Menga qara, Salmon, agar aldayotgan bo'lsang, kunim bitdi deyaver. Bir ibodatgo'y insonni dalil isbotsiz yomon nom bilan tilga olishing gunoh, bo'tam. Mana uni oltin kumushlari. Ey xudoyim! Axir bu 10 yillar oldin men sadaqa qilgan pullar-ku. Yo tavba, rostdan ham hammani bergan pullari shu yerda ekan. Haq egalariga qaytdi. Seni qanday mukofotlaylik, Salmon? Menga hech qanday mukofot kerak emas. Sadaqani unga muhtojlarga bering. Birgina iltimosim, endi diniga o'zi ham amal qiladigan odamlar rohib qilib saylanglar. Janob Saffon, bu ishga eng munosib inson faqat o'zingiz. Menmi? Ha. Bu nazir 200lamachi ekan. Men unga janoza ham o'qimayman. Aslida bu ablahni toshbo'ron qilish kerak. Juda oshirib yubordingiz. Bir qarasa, insonni begunoh farishta deb o'ylaysizlar. Bir qarasa, shaytondan battar qilib toshbo'ron qilasizlar. Axir bu aqlga to'g'ri kelmaydi. Xullas, ibodatxonaga boshqa odam rahbar bo'ldi. Bu safar xudodan qo'rqadigan, mol dunyoga parvo qilmaydigan solih odamni tanlashdi. Salmon Forsiy unga ham xizmat qildi. Salmon, men senga dinimizga tegishli bilgan narsamni barchasini o'rgatdim. Bezovta bo'lmang, iltimos. Gapirsangiz, yo'talingiz kuchayib ketyapti. Dam oling, janob. Ajalim yaqinlashyapti. O'lishimdan oldin senga bir yaxshilik qilmoqchiman. Alloh ko'rib turibdi. Hech kim menga sizchalik yaxshilik qilmagan. Siz men uchun otamdeksiz, janob. Men ham seni o'g'limdek ko'raman, Salmon. Bu dunyodan o'tar paytim kelibdi, bolam. Xudo sizga shifo bersin, ustoz. Menga yaxshilab quloq sol, o'g'lim. Juda ko'p insonlar dindan chiqib ketyapti. Lekin Mosul degan shahardagi bir zot dinida mahkam turibdi. Men o'lsam, o'sha insonning oldiga borib xizmatini qilgin. Unday demang, ustoz. Xudo sizga uzoq umr bersin. Mana bu qog'ozda o'sha Mosuldagi birodarlarning manzili ismi yozilgan. Janob Saffon. Janob Saffon. Alloh rahmat qilsin. Xullas, Salmon Mosulga borib, rohib aytgan o'sha diyonatli inson bilan uchrashdi. Shomda bir pokiza qalbli rohibga xizmat qildim. U kishi vafotidan oldin sizning oldingizga borishimni, xizmatingizda bo'lishimni vasiyat qildilar. Salmon Mosulda yashab qoldi. O'sha rohibning xizmatida bo'ldi. Yillar o'tib, bu rohibning ham paymonasi to'ldi. Ustoz, endi men kimni oldiga boray? Rohib unga Mosul bilan Shomning o'rtasida Arabiston yarim orolida joylashgan Nusaybin degan shaharga borishni vasiyat qildi.
Muhtaram ustoz, men Mosul yurtidan keldim. Niyatim ilim olish va sizga o'g'ildek xizmat qilish. Salmon Nusaybinda yashab qoldi. Ibodatxona rohibiga xolis xizmat qildi. Allohning irodasi ekan, bu rohib ham vafot etdi. Endi nima qilaman? Qayerga boraman? Bu rohib ham o'limidan oldin Salmonga Rumdagi Omuriya shahriga, u yerdagi taqvodor bir rohibning huzuriga borishni vasiyat qildi. Ko'p yurtlarni kezdim. Omuriya oxirgi manzilim bo'larmikan? Yillar o'tib, Omuriyalik rohib ham og'ir yotib qoldi. Endi qayerga boraman? Menga nasihat qiling, ustoz. Ammo rohib o'zi ishonadigan, ustoz bo'lishga munosib bo'lgan birorta inson qolmaganini aytdi. Nahotki? Endi men nima qilaman? O'g'lim, Ibrohim alayhissalomning dinini tiriltiradigan oxir zamon payg'ambari keladigan kunlar yaqin qoldi. U arablar yurtini tark etib, xurmo ko'p o'sadigan qora toshli yurtga hijrat qiladi. Men bu payg'ambarni qanday qilib tanib olaman? U zotni 3 ta alomatidan bilib olasan. U hadiyani yeydi, sadaqa yemaydi. Uning 2 kuragi orasida payg'ambarlik muhri bor. Agar o'sha yurtga borishga imkoning bo'lsa, borgin o'g'lim, dedi. Xudo sizga rahim aylasin, ustoz. Men Arabistonga boraman. O'sha siz aytgan payg'ambarni albatta topaman. Rostdan ham butun umri qiyinchilikda, safarda o'tgan ekan-a? Ilm izlagan, haqiqat izlagan odam qiyinchilikka, xavf-xatarga bardosh berishi kerak. Lekin endi Arabistonga borib, xotirjam yashaydi. Bu ish sen aytganchalik oson bo'lmaydi-da, qizim. Nega? Salmon yana qiyinchiliklarga duch keladimi? Haqiqiy muammolar endi boshlanadi, qizim. Bu yog'i yana ham qiziq ekan-ku. Bu yog'ini ham ayting, bobo, tezroq ayting. Ha, bu yog'i yana ham qiziq bo'ladi. Qissani eng muhim joyi endi keladi. Lekin bugun ancha charchadingiz, otajon. Namoz vaqti ham bo'ldi. Barakalla, qizim. Haqiqat izlagan Salmon Forsiyning hikoyasini inshaalloh ertaga aytib beraman. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid, prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar Kamola Ro'zmatova, Muhammad Yusuf Anorboyev, Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Iroda Ahmedova, Asomiddin Yo'ldoshev, Xulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharofdinov, Jamoliddin Abdujabborov, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova, Baxtiyor Yusupov, Mehruza G'ulomova hamda Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov, Sharobiddin Toshturg'unov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. 12-qism tugadi.